Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana hozir bizda sotuvda chiqdi tayyor hovli. Заходи, живи. Aziz obunachilar, manzil bo'ladi Samarqand shahar, Siyob bozoriga yaqin joyda joylashgan. Ekranda telefon nomerlar yozib qoldiramiz. Ko'p obunachilarimiz bizga mana shunday shinamgina xonadonlarni ko'rsating degan obunachilarimizga, aziz obunachilar, mana biz sotuvga chiqardik. Narxi 450 ming dollar, kelishadigan joyi bor. Ko'rib turganingizdek, bu tomonda ikki etajli uyimiz, bu tomonda tashqarida bitta hojatxona, yana uyni ichkari qismlarida санузел lar, hammom, hojatxonalar ham bor. Hozir bu tomonda ham mana xonamiz bor, podvallari bor. Bu kirish darvozaxona qismi, ko'rib turganingizdek, juda ham shinam xonamiz. Aziz obunachilar, kimga qiziq bo'lsa, ekranda yozilgan telefon raqamlar orqali biz bilan bog'lanasizlar. Bizni kuzatinglar, hozir yana uyni ichkari tomonlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana, aziz obunachilar, oshxona qismi, ko'rib turganlaringizdek, juda ham keng, shinam, gazlari bor, hamma sharoitlari bor. Ko'rib turganlaringizdek, mana shu oshxona qismi bo'ladi.